Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Xabaringiz bor, joriy yilning 1-noyabrdan e'tiboran elektr energiyasi uchun ijtimoiy norma joriy qilinib, unga ko'ra elektr energiyasini belgilangan limitdan ko'p ishlatgan xaridorlar bir necha baravar ko'proq haq to'lashi belgilangan edi. Energetika vazirligi matbuot kotibi Hasan Toshxo'jayev o'zgarishni tushuntirib, to'lov miqdoriga o'suvchan koeffitsient aholi iste'molchilarining 98%ga mutlaqo ta'sir qilmasligini aytdi. Uning aytishicha, O'zbekistondagi 7 million 589 mingdan ziyod abonentning atigi 146 mingdan ortig'i 1000 kilovat-soatdan ko'p elektr energiyasi yoqadi xolos. Ularning atigi 10 ming nafarigina oyiga 5 ming kilovat-soatdan oshiq, bor yo'g'i 4 mingdan ortiq iste'molchi esa oyiga 10 ming kilovat-soatdan ziyod elektr energiyasi iste'mol qiladi. Bizni xursand qiladigan jihati, bu yangilikni ko'pchilik sog'lom aql bilan to'g'ri qabul qilyapti va qo'llab-quvvatlamoqda, dedi Hasan Toshxo'jayev. Uning bildirishicha, tarif narxi oshayotgani yo'q. U hali ham 295 so'mni tashkil qiladi. Ammo odamlarda tejamkorlik kayfiyatini kuchaytirish hamda yashirin iqtisodiyot unsurlariga barham berish uchun qo'shimcha o'suvchan koeffitsient qo'llanilishi nazarda tutilmoqda, dedi vazirlik matbuot kotibi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning Qirg'izistonga tashrifi kutilmoqda. Xabarga ko'ra, 13 oktyabr kuni Bishkekda Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi davlat rahbarlarining kengash majlisi bo'lib o'tadi. Bu haqda Qirg'iziston prezidenti administratsiyasi xabar berdi. Unga ko'ra, Qirg'iziston prezidenti raisligida o'tadigan tadbirda Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligiga a'zo davlatlar o'rtasida savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorlikni kengaytirish va mustahkamlashga qaratilgan muhim qarorlar qabul qilinishi kutilmoqda. Bo'lajak tadbir davomida Millatlar Hamdo'stligiga a'zo davlatlarning savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorligiga oid muhim qarorlar qabul qilinadi. MDH sammitida davlat rahbarlari ishtirok etadi, dedi Qirg'iziston prezidenti administratsiyasi tashqi siyosat bo'limi mudiri Muratbek Azimbakiyev. Farg'onada fermer 101,2 million so'mlik elektrdan noqonuniy foydalangani aniqlandi. Bu haqda hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati axborot xizmati xabar berdi. Unga ko'ra, Farg'ona hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyati tomonidan viloyatdagi iste'molchilarni elektr energiyasidan noqonuniy foydalanishlarining oldini olish maqsadida hududlarda muntazam reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Jumladan, Yozyovon tuman elektr ta'minoti korxonasi mutaxassislari tomonidan o'tkazilgan tadbir davomida tumanning Qo'rg'oncha mahalla fuqarolar yig'imida yashovchi fuqaro Sh.Y.ga qarashli fermer xo'jaligidagi suv nasosidan elektr hisoblagichga tashqi ta'sir ko'rsatgan holda foydalanib kelayotgani aniqlangan. Natijada iste'molchi tomonidan korxonaga 101,2 million so'mdan ortiq zarar yetkazilgan. Mazkur qoidabuzarlik yuzasidan mutaxassislar tomonidan tegishli tartibda dalolatnoma rasmiylashtirilib, elektr energiyasi yetkazib berilishi to'xtatildi. Hududlarda reyd tadbirlari davom etmoqda. O'zbekistonda 9 oyda qancha ko'p qavatli uy qurilgani ma'lum qilindi. Xabarga ko'ra, 2023-yilning 9 oy davomida 24185 ta xonadonli 602 ta ko'p qavatli uy foydalanishga topshirilgan. Bu haqda Iqtisodiyot va Moliya vazirligi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Akbarjon Nig'matov ma'lum qildi. Qayd etilishicha, uylar qurilishi ko'payishi Surxondaryo, Samarqand, Farg'ona va Navoiy viloyatlari hissasiga to'g'ri keladi. Tahlillarga ko'ra, asosan qurilayotgan ko'p qavatli uy-joylarning qavatliligi oshib bormoqda. O'tgan yilda qurilgan uylarning o'rtacha qavatliligi 5 qavatni tashkil qilgan bo'lsa, joriy yilda ko'rsatkich 7 qavatga to'g'ri kelgan. Shu bilan birga kadastr agentligining ma'lumotiga asosan, 2023-yilning o'tgan davri mobaynida birlamchi bozordagi sotilgan xonadonlar soni o'tgan yilning mos davriga nisbatan 162%ga o'sgan. Tojikistonda qo'shma gidroenergetika loyihalarini amalga oshirish kelajakda O'zbekiston va mintaqaning boshqa mamlakatlarida elektr energiyasiga ortib borayotgan talabni qondirish imkonini beradi. Bu haqda Tojikiston energetika va suv resurslari vaziri o'rinbosari Ostonada bo'lib o'tgan Shanxay hamkorlik tashkilotining energetika forumida gapirib o'tdi. Shanxay hamkorlik tashkiloti davlatlari Tojikistonning gidroenergetika salohiyatini rivojlantirishda faol ishtirok etmoqda. Masalan, Tojikistonning Zarafshon daryosi havzasida GES qurish va foydalanish bo'yicha O'zbekiston bilan aksiyadorlik jamiyati tashkil etilgan.
Stansiyalarda ishlab chiqariladigan elektr energiyasi qisqa muddatda O'zbekistonda, o'rta va uzoq muddatda esa mintaqaning boshqa mamlakatlarga o'sib borayotgan talabni qoplashga yo'naltirilishi rejalashtirilgan dedi vazir o'rinbosari. Rossiya prezidenti Vladimir Putin kelasi yili harbiy xarajatlar 2 karra oshishini tasdiqladi. Biz mudofa uchun xarajatlarni oshirdik, lekin nafaqat mudofa, balki mudofa va xavfsizlik uchun ham ko'paytirildi. Ular taxminan 2 karra ortdi. Oldin taxminan 3% edi, endi esa 6 ga yaqinlashdi, dedi u. Biz qurol-yarog'ga juda ko'p pul sarflayapmiz va boshqa narsalarni unutdik deyish to'g'ri emas, deya qo'shimcha qildi Putin. Putinning ta'kidlashicha, davlat barcha ilgari e'lon qilingan rivojlanish rejalarini strategik maqsadlarga erishish va davlat tomonidan aholi oldidagi barcha ijtimoiy majburiyatlarni to'liq amalga oshirmoqda. Shuningdek, Rossiya hukumati ijtimoiy siyosat yo'nalishiga 7,5 trillion rubl sarflashni rejalashtirmoqda. Eronda 16 yoshli qiz axloq politsiyasi bilan to'qnashuvdan so'ng komaga tushdi. Xabarga ko'ra, Tehron metrosida axloq politsiyasi tomonidan qo'lga olingandan keyin eronlik 16 yoshli Armita Garavand komaga tushib qolgan. Huquq himoyachilariga ko'ra, 1-oktyabr kuni qiz bosh qismini o'rab yurish qoidasini buzgan uchun qo'lga olingan. Axloq politsiyasining jismoniy zo'ravonligi natijasida qiz kasalxonaga yotqizilgan. Eron rasmiylari axloq politsiyasi va qizning kasalxonaga yotqizilishi o'rtasidagi bog'liqlikni butunlay inkor etmoqda. Eron davlat matbuoti metro poyezdida uning qon bosimi tushib ketgani natijasida u yiqilib, boshi bilan urilganligini da'vo qilmoqda. Qayd etilishicha, jabrlanuvchini ko'rishga hatto qarindoshlarga ham ruxsat berilmagan. Qizning onasi qizi bilan uchrashish taqiqlanganligini tanqid qilgan uchun ushlangan. Germaniya tashqi ishlar vaziri sodir bo'layotgan voqealarni chidab bo'lmas deya atadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yer yuzida vabo kasallik bilan bog'liq epidemiologik vaziyat haqida yangi hisobotni e'lon qildi. Tahlillar joriy yilning 1-yanvardan 15 sentyabr sanasigacha bo'lgan davrni qamrab olgan. Qayd etilishicha, o'tgan 9 oydan ko'proq vaqt ichida sayyoramiz bo'yicha vabo tashxisi qo'yilgan bemorlar soni 582 ming nafardan oshgan. 2021 yilda bu ko'rsatkich 223 ming, 2022 yilda esa 472 ming nafarni tashkil qilganini hisobga olsak, bu yil o'sish dinamikasi keskin yuqoriligi ma'lum bo'ladi. Qolaversa, yanvar oyidan beri kasallikdan vafot etganlar soni 4543 nafarga yetgan. Vabo kasalligi aniqlangan mamlakatlar soni esa bu yil 29 taga ko'payib, 35 tadan qariyb 50 taga yaqinlashgan. Shundan kelib chiqib, tashkilot hukumatlarni sog'liqni saqlash sohasi bo'yicha nazoratni kuchaytirishga chaqirib, profilaktik chora-tadbirlarni amalga oshirishda yordamga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Yevroparlament Ukrainaga 3 yilga 50 milliard yevro ajratishni qo'llab-quvvatladi. Xabarga ko'ra, 86 deputat moliyaviy yordamni qo'llab-quvvatlagan, 6 nafar deputat qarshi chiqqan, yana 2 nafar deputat betaraf qolgan. Yevroparlament bayonotida Yevropa Ittifoqi byudjetini uzoq muddatli ko'rib chiqishga muvofiq yordam paketini zudlik bilan qabul qilish zarurligi haqida so'z borgan. Yordam paketi kelgusi yilning yillik byudjetiga kiritiladi. Ushbu byudjet bo'yicha muzokaralar noyabr oyida bo'lib o'tadi. Yevropalik deputatlarning asosiy talablaridan biri Ukrainani qayta tiklash uchun Rossiya aktivlaridan foydalanishdir. Ukraina uchun taklif etilayotgan jamg'arma Yevropa Ittifoqining uzoq muddatli byudjetini qayta ko'rib chiqishning bir qismi bo'lib, 2021 yildan buyon ko'plab inqirozlardan so'ng u jiddiy ravishda kamayib ketganligi sababli tuzatishga muhtoj, deyiladi rezolyutsiyada. AQShning sobiq prezidenti Donald Tramp respublikachilar boshqa nomzod topmaguncha bir muddat vakillar palatasi spikeri bo'lishga tayyorligini aytdi. Bu haqda u Fox News'ga bergan intervyusida ma'lum qildi. Respublikachilar uzoq muddatli nomzod topgunlaricha mendan vakillar palatasi spikeri o'rindig'ini egallashni o'ylab ko'rishimni so'rashdi. Men buni xohlaganim uchun qilmayapman, lekin agar kerak bo'lsa, men bunga tayyorman, dedi Tramp. Garchi bir qator qonun chiqaruvchilari sobiq prezidentni spiker lavozimida ko'rishni istasa-da, Tramp unga kim bunday taklif berayotganligini ochiqlamagan. U respublikachilarning manfaati uchun spiker stulini 30, 60 yoki 90 kun egallashga tayyorligini bildirgan.
Shuningdek, u asosiy e'tibor prezidentlik saylovoldi kampaniyasiga qaratilganini ta'kidladi. Xabarga ko'ra, Tramp kelasi hafta spikerlik uchun o'z nomzodini partiyadoshlarga taklif qilish uchun Washingtonga boradi. Ta'kidlanishicha, bunday tayinlov dargumon, chunki vakillar palatasi bu lavozimga hech qachon Kongress tashqarisidan biror kishini saylamagan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha, xayr-omon bo'ling.